Yana bir bor assalomu alaykum, xayrli kech hammaga. Mana bugun ikkinchi xizmatni ham tugatib chiqdik. Ikkinchi xizmatimiz aynan Narpay tumanida bo'lib o'tdi, Samarqand viloyati. Oqtoshda bo'ldi. Man bir narsa aytmoqchiman. Judayam samimiy insonlar ekan, ko'rib hayron qoldim. Bekorga video qilmayapman, chunki shu narpayliklarni aytib video qilyapman. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Shunaqa ham odam bo'lasizlarmi? Shu darajada mehr oqibat ko'p, juda xursand bo'lib qaytdim hozir. Kirishimda ham yaxshi kutib oldinglar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Chiqib ketishimda ham onaxonlar duo qilib, shunaqa bir zo'r emotsiya bilan chiqib keldim. Mana shunaqa kuzatib qo'ysanglar, yanada yana kelging keladi, ko'z tegmasin. Mehr muhabbat uchun katta rahmat. Narpayliklar, Oqtoshliklar, butun Samarqand. Bugun ertalab borgan joyimiz ham juda ajoyib, hammasi yaxshi. Lekin narpayliklarga umuman.